Президентimizning yoshlar bilan uchrashuvida yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha qator tashabbuslar ilgari surildi. Xususan, endilikda xorijdagi yoshlarni vatanimizga qaytib ishlashi, o'z biznesini tashkil etishi, uy-joy sharoitini yaxshilashi uchun 100 million dollar ajratiladi. Shu bilan birga temir daftardagi oilalar farzandlariga oliygohda o'qishning 1 yili uchun kontrakt puli byudjetdan to'lab beriladi. Uy-joy sotib oluvchi yosh oilalarga esa qo'shimcha 2000 ta kvota ajratiladi. Qo'shimcha ravishda esa yoshlarning ipoteka va ta'lim kreditni qoplashga yo'naltirilgan mablag'lari daromad solig'idan ozod etiladi. Daftarlarga kiritilgan oilalarning yangi turmush qurayotgan farzandlariga o'z xonadonidan qo'shimcha uy-joy tiklashi uchun 33 million so'mgacha garovsiz kredit olish tizimi yo'lga qo'yiladi. Umuman olganda, yoshlarga yaratilayotgan bunday imkoniyatlar ko'lami keng va bu ularga kuch va g'ayrat bag'ishlamoqda. Bugungi O'zbekiston yoshlari va talabalar forumi doirasida davlat rahbarini uchrashuvi, muammolar yechimi hamda tahlili, e'tirof hamda ehtirom va shuningdek an'ana tusiga aylangan bir uchrashuv bo'ldi. Sababi davlatimiz rahbari mana qisqa vaqt ichida mamlakatimizda yoshlarga oid davlat siyosatida borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida va mana shu yo'nalishdagi muammolarimizni yechimlari bilan ko'rsatib berdilar. Undan tashqari davlatimizni rivojlanish jarayonlariga munosib hissa qo'shayotgan yoshlarni rag'batlantirgan holatda bizning taklif va tashabbuslarimizni ham tingladilar. Bu aynan bizga yuqori motivatsiya berishi bilan bir qatorda mana shu O'zbekistonni barcha sohalarda rivojlanishiga yoshlarni yanayam ko'proq hissa qo'shishiga chorlaydi. Davlatimiz rahbari hamisha bizni qayg'uradilar, o'ylaydilar. Buni o'z nutqlarida ham takror va takror isbotini ko'rishimiz mumkin. Bizdan talab qilinadigan narsa belni mahkam bog'lab o'qish, o'zimiz o'sha bilim olayotgan sohani eng yaxshi kadrlardan biri bo'lib yetishish. Ayniqsa mana yoshlarni xorijda o'qitib olish tizimini aytib o'tdilar. Faqat xorijda o'qib kelgan yoshlargina endi kelajakda yuqori nimalarga o'tiradilar, mavqelarga, kursilarga deganlari hamma bir yoshlarni, tengdoshlarimni bir nima qildi. Shu aynan shu masala bo'yicha biz yaqinda Yaponiyaning Nagoya shahridagi Yamato IT akademiyasi bilan shartnoma tuzgandik. Ana bu bo'yicha Yaponiyalik hamkorlarimizni Urganch shahriga olib kelib, shahar hokimimiz, viloyat hokimimiz qo'llab-quvvatlab memorandum imzoladilar. Bu yerda o'qiydigan yoshlarimizni IT sohasi bo'yicha Yapon hamkorlarimiz bepul o'qitadi va ularning ichidan eng saralarini Yaponiyaga jo'natib olishimiz mumkin bo'ladi. Prezidentimiz aynan shu xorijiy universitetlar, oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikni alohida ta'kidlab o'tdilar. Bu bizga belgilab bergan marralari bo'ldi. Endi shuni ijrosini ta'minlash maqsadida nasib bo'lsa sentabr oyidan o'zimizning IT bo'yicha o'quv kursimizni Yaponiya ta'lim standartlari bo'yicha Urganch shahrida joriy qilamiz degan niyatdamiz.